Telefoningizga suv o'tmasligiga chexol oldingiz, lekin suvga chidaydimi yo'qmi bilmayapsiz. Hozir buni ko'rib chiqamiz. Mana birinchi chexolimizni ishlashlariga umuman xalaqit qilmaydi. Hozir buni suvga solib ko'ramiz. Mana. Endi ochib ko'ramiz. Telefonimiz qup-quruq, umuman suv kirmagan. Ko'rishingiz mumkin. Ikkinchisi Lening brendidan. Hozir buni ham ochib ko'ramiz. Buni sal jiddiyroq ekan. Mana. Qo'limizni kiyg'izib oldik. Hozir buni suvga solib ko'ramiz. Ko'rishingiz mumkin, bir tomchi ham suv kirmagan. Yetkazib berish xizmatlarimiz ham bor. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Bosinglar.